Bolasi. Ishlari zo'r, yeyishi ichishi zo'r. Ertadan oqshom 8ta sut beryapti. Balasi 5 kunlik buzov. 5 kun bo'ldi tuqqaniga. 7ta 8taga garantiya sut beradi. Zo'ring tashqarida. Ro'zada bir olgan odam baraka topadi. Balasi 3-balasi. Narxini ham muomala qilib beramiz. 26 ming so'm kami bor. Dastavkasi ichida. Dastavka Surxondaryo bo'ylab bepul. Qolgan joylarga ham muomala qilamiz. 2-chi qori. 10 kunlik bo'ldi. Sizga ikkinchi balasi. Olib sen mol. Molni ham, sizni ham. Ertadan oqshom 4 litr, 5 litr buzovdan tashqari suti bor. Hozir emi vaqti buzov. 100% qamalgan va boshqa bo'lgan emas. Mana balasi. 10 kunlik buzov. 10 kunlik urg'ochi balasi. Narxi 21,5 million so'm muomalasi bor. Narxi 21,5 million so'm, dastavkasi ichida. Surxondaryo bo'ylab. Bunisiga o'tamiz. Bu birinchi qori. 7ta 8ta suti bor buni. Buzov 4 kunlik. Bugun 3-kuni, 4-kuni. Suti 8ta. Tishi 2 kurak. Tishi. Sho'xlamaydi, urmaydi, suzmaydi. Bironta kamchiligi yo'q. Narxi 25 million so'm muomala qilib beraman. Narxini qaytadan aytib yuboring. 25 million so'm kami bor.